Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Siz mijozlarimiz uchun LG brendi ostidagi kir yuvish mashinalarimizni turli xillaridan olib kelib berdik va qisqa vaqt ichida sizga narxlari va обзор lari bilan aytib beraman. Ushbu modelimiz 9P eng oxirgi modeli bo'lib, полный sensorli va ZenQ Wi-Fi orqali ishlaydi. Паровой funksiyalari, hamma funksiyada ishlaydi va turbo wash kartchalarigacha bor va asosiysi sun'iy intellektli bo'ladi. Va ushbu kir yuvish mashinamiz narxini 530 dollar, ya'ni 6 million 890 ming so'm qilib beramiz. Va navbatdagi 9P modelimiz, bu modelimiz boshqaruv paneli burama va sun'iy intellekt, паровой sikl, Wi-Fi orqali turbo washlargacha bo'ladi va bu modelimizni 535 dollar, 6 million 950 ming qilib beramiz. Va 8 kiloli PS2S modelimiz, ushbu modelimiz ham паровой siklli, Wi-Fi orqali ishlatsangiz bo'ladi va ikki qavat oynali bo'ladi. Bu modelimizni 430 dollar, 5 million 590 ming so'm qilib beramiz. Va ходовой 8 kiloli PS6G modelimiz, bu modelimizdan kelmay qoluvdi. Мокрый цвет da паровой sikl, быстрая стирка lar 14 minutlik bo'ladi. Bu modelimizni bo'lsa 420 dollar, ya'ni 5 million 460 ming so'm qilib beramiz. Va PSO modelimiz, 8 kiloli modelimiz oq varianti, Wi-Fi funksiya, AI funksiya, паровой sikllari hamma yo'g'igacha bo'ladi. Bu modelimizni 410 dollar, ya'ni 5 million 330 ming so'm qilib beramiz. Va GS3W, bu ham ходовой modelimizdan 8,5 kiloli bo'ladi. Паровой sikllari, быстрая стирка lar 14 minutli, sun'iy intellektlargacha bor. Bu modelimiz bo'lsa 400 dollar, 5 million 200 ming so'm qilib beramiz. Va navbatdagi modelimiz 7 ga 4 сушка li deyiladi, ya'ni 7 kilo kiringizni yuvib beradi va 4 kilogacha bo'lgan kiringizni 100% quritib beradi. Sun'iy intellekt, ikki qavat oynali bo'ladi. Bu modelimizni 460 dollar, 5 million 980 ming so'm qilib beramiz. Va 7 kilolik eng full variantimizdan HS2S modelimiz, bu modelimiz ham Wi-Fi orqali, e'tibor berib bersa, turbo wash 59 minutgacha, ikkita kartchili bo'ladi va sun'iy intellektlargacha bor. Bu modelimizda 420 dollar, 5 million 460 ming so'm qilib beramiz. Va 7 kiloli bu modelimiz ham S6W modelimiz, паровой sikl, 14 ta funksiyali bo'ladi. Bu modelimizni bo'lsa sizlarga 370 dollar, 4 million 800 ming so'm qilib beramiz. Qolaversa, LG brendi ostidagi 6 kilolik arzon kir yuvish mashinalarimiz ham bor va narxini 4 million 500 ming so'm qilib beramiz. Va video обзор imiz yoqqan bo'lsa, layk va obuna bo'lish tugmalarini bosishni unutmang. Kimga ishonchli va sifatli bo'lgan kir yuvish mashinalari arzon narxda kerak bo'lsa, ya'ni bizga, Smart Home jamoasiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin.